Hello, friend. Нет, конечно, нет. Пусто. Ничего нету здесь. Ismingiz kim? İsmim Samiye. Salam, yaxshimiz? Yaxshi, rahmat. O'zinglar qilaysizlar. Tanishamizmi? Husniddin, hali siz adashmasam kiriblar so'kib yozuvdingiz. Endi tanishmoqchimisiz? Birinchi marta ko'rdim o'zi Bechkani. Ravon gapiradigan qirg'iz qizni. Потому что men qirg'iz emasman-da. Qayerdasiz hozir? Magnitogorskdaman, Chelyabinskda. Men endi kirdim. Да нет. Hozir o'da tepada siz so'kinib yozyapsiz. Uniyam ismi Husniddin edi. Nima? Gorskiy, Magnitogorskiy. Magnitogorskda. Ay, salom, oshiq yigit. Понятно. Nechinchi yilgisiz? Интересный вопрос. Qaysi qiz bu yerda bir yilini, yoshini aytadi? Profilni yaxshilab qarang-a, xonim. Must adashgandirman. Yuzga qancha yetmayapti. Shunaqa gaplar qayerdan keladi-ya sizlarga? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ayting endi, hisoblab ko'rish kerak. Mamnun qilib. O'zbekistonni qaytidan siz? Men O'zbekistonda emasman. Qornim ochdi. Oy. Nimalarga esvordim. Qayerdan sir bo'lmasa, men Qirg'izistondanman. Albatta sir emas. Тебя barman? В смысле barman? Uxlashim kerak odamlar. Men plan qilishim kerak. 5 ga yetmayapti. Afsuski, ingliz tilini bilmayman. Nasılsın? İyi mi? Qayta o'rganasiz o'zbekchani. Qayta o'rgangansiz o'zbekchani. Kichkinaligimdan beri o'zbekcha gapiraman, если что. Yaxshi-da. Undayda. Hozir shunda Lensayga kim? Kechgisiga qarab o'tib ketdi. Qo'yasizmi bugun? Suv aytasizmi? Men aytib.
Merhaba, nasılsın, iyi misin? Ne görmüyorsun? Ben seni özledim. Maria, Maria. Juuzdan qancha olam? Ben de iyi, çok güzelsin. Maşallah, maşallah. Rahmet. Teşekkür ederim. Ko'zim qizarib ketdi. Esa. Ben Rossiyada, Rusda yaşıyorum. Ben Türkçe söylüyorum. Men bilan yashagan odamniyam tomi ketib qoladi точно. Til jingalak bo'lib qoldi-yu-da, shuning to'g'rilab oldim. Til bilmasangiz qiyin-da. Nima qilayin? Gel Istanbul'a. Gezdirim seni prinses. Rahmat, turklardan qo'rqaman men. Rustam Xo'ja. Rustam Xo'ja. Nima bu kiriblar bu? So'konyapsiz, tinchlik? Yo, я тоже. Goodbye.